Tayyor holga keldi. Голубой ель ni 15 dan ortiq turlarini yetishtirdik. Urug'lari chetdan keltirilgan. Agar o'z biznesingizni boshlashni yo'lga qo'ymoqchi bo'lsangiz, bizga murojaat qiling. Biz sizga kerakli tavsiyalar berib o'tamiz. Mana bu archalarda asosan ko'rinishi qavat-qavat bargli bo'ladi. Hozir qavatlikni qanday bilamiz deydiganlarga onalik urug'imizni, shu onalik ko'chatidan olingan urug'larni ko'rinishini ko'rsatamiz hozir. Mana urug'lari asosan shu turlardan olingan. Mana varoq ko'rinishi asosan shulardan terib olingan urug'lar. Ko'chatlarimiz juda ko'p. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar.